Assalomu alaykum, hurmatli Kalon klub jamoasi muxlislari, a'zolar, mehmonlari. Xudo xohlasa bizlarga ajoyib katta kolonkalarimiz kelgan, gigant kolonkalarimiz kelgan. Xudo xohlasa bugun sizlarga video obzorlarni qilib o'tamiz. Telefon qarasdan ular uzoqlashmaysa degan umiddamiz. Rezinkalilar kelgan. Xudo xohlasa ancha katta gigant kolonka so'raganlarga juda bahaybat kelgan. Xudo xohlasa bo'yi 1.30, 1.25 lik kolonkalarimiz kelgan. Bu modellardan oldin sotganmiz. Abzor ham qilganmiz, lekin unga 1 yildan oshib ketdi. O'shanga Xudo xohlasa bugun sal abzorni qilib o'tamiz qo'ldan kelguncha. NDR firmasidan 15-26, 12-26 va 12-12S modellarimiz kelgan. Videoni boshlashdan oldin aytib o'tamiz, kolonkalarimizni instruksiyalari, mikrofon, pul, zaryad hammasini tanishtirib o'tamiz. Faqat video obzorlarni Telegram kanalimizda o'tib ko'rishingiz mumkin. Telegram kanalimiz kolonka.uz deb yozsangiz, lotinchalab Telegramga chiqib keladi. 8700dan oshiq obunachisi bor yoki hamma videolarimizni pastga silga qo'yib qo'yamiz, o'sha silga bilan kirsanglar bo'ladi, kanalimizga to'g'ri olib keladi. O'sha qolgan hamma kolonkalarimizni, video obzorlarini kirib ko'rishingiz mumkin, narxnomalar bilan joylaganmiz deb tilab. Demak, boshlaydigan bo'lsak, narxnomasini aytib o'tamiz. 12-12S modelimiz NDR'dan, bu 1.15 bo'ladi, og'irligi 22 kilo. Adashmayotgan bo'lsam, 22-23 kilo atrofida chiqadi. To'rtta balonchiki bor, tortib yursa bo'ladi, bemalol. Sivita muzgalari yonboshida ham bor, oldi tomonda ham bor. Hamma tomonda sivita muzga bo'ladi, tepada ham bo'ladi. Patologiya ham juda chiroyli. Bittamizga qilib beradi. Bu kolonkalarimizdan bitta afzalligi bor, power bank vazifasini ham bajarib beradi. Telefonni zaryadlaydi degan joyi ham bor, mana ko'rishingiz mumkin. USB changi degan joyi bor. Zaryadlaydi, fleshga qo'ysa bo'ladi. Keyin yana yaxshi tomoni 220 ga tiqib zaryadga ham oladi va 15 voltda ham modelni mana qilib pitaniyasi bor. Mana 15 voltlik pitani, mana orqada 220 joyi ham bor. Endi mana bu joydan ko'pchilik so'raydi, kolonka ulasa bo'ladimi deb, yo'q, bu yerda kolonka ula bo'lmaydi, faqat mashinani akkumulyatorni ulab qo'ysa zaryadga olib ishlaydi. Kolonkada bluetooth bor, fleshga qo'ysa bo'ladi, radiosi bor, aux bilan ulanadi, panelni 2 ta mikrofon ulasa bo'ladi, 4 tagacha o'zida 2 ta mikrofon bo'ladi, gitara ulasa bo'ladi. Kolonkamizni chiqarish vaqti uchalasi ham bir xil, 250 vattdan chiqarib beradi. Mikrofonlar deyarli bir xil, buning sal kattaroq, buning sal maydaroq bo'ladi. Tak, 250 vattdan chiqarib beradi, zaryadkasi bemalol 5-6 soatgacha baland ovoz yetkazib bera oladi. Pastroq ovozni 1 kun 2 kungacha yetkazsa ham bo'ladi, ishlatishga rasodiga qarab. Mikrofon uchun antenli pishalka, mikrofon uchun antenli bas, mikrofon uchun antenli echo riverlari bor. Sitamizga o'chirib qo'ysa bo'ladi, mikrofonga Gromkist, zaps qiladigan knopkalari ham bor. Facebook bo'lsa zaps qiladi. Ikkita shunaqa bir xil modelni ulasa bo'ladi. Sitamizga naql qilsa bo'ladi. Pat muzika o'ynaydigan qilsa ham bo'laveradi. Kolonkamizni tak, bo'yi 1.15 ga 35 bo'ladi, deb o'tdim. Narxi 2 million 200 ming so'm. Xudo xohlasa kitga narxida, oldin 2250dan sotganmiz, 2200 ming qilib yuboramiz, xudo xohlasa. Keyingisi 12-26 model kolonkamiz. Bu ham bahaybatlardan bittasi, 1.25 bo'ladi bo'yi, kanalga 1.20 qo'yib qo'ygan ekanmiz. Polni o'lchasak, 1.23.5 chiqyapti. Mana shu narxda dastelardan 1.25 chiqadi, xudo xohlasa. Bu ham 250 vattlik bo'ladi, eni 40 sm, 2 ta mikrofoni bo'ladi komplektda. Unga ham xuddi shunaqa 12-12S ga o'xshagan. 2-dan 4-tagacha mikrofon ulasa bo'ladi, simli besprovodnoy churadi, mikrofon chantini bas, pisharkalar bor, telefonni zaryadlasa bo'ladi, orqada akkumulyatorli degan joylari bor, 220 ham zaryadga oladi, 15 voltdan ham zaryadga oladi joy bor, kezirli degan joylari ham bor, chiqish kirish chiqindilari bor, radio uchun antenna, xolasi, bu narsasi bor, og'irligi 24 kilo, adashmay aytgan bo'lsam, lekin ovozlari zo'r, 250 vatt toza chiqarib beradi, kolonkasi rezinka bo'ladi, hammasini, mana, buni 26da shundoq ko'rinib turibdi, rezinkalisi mana. Bizning kelay dinamika. Bunimizni narxi 2 million so'm qilib yuboramiz. Xudo xolasa. Kevorasida bemalol 15-26 bizdan bor. Bunda sal kattaroq, 1.30 bo'ladi bo'yi. Bu ham juda bahaybat. Eng katta kolonkamiz zal ichida hozir mana shu kolonka. 1.35, 1.30 ga 40 sm bo'ladi. Og'irligi 25 kilo, 26 kilo deb adashmasam. Tak, bunda ham xuddi shunaqa. Bluetooth 5 kishi hamma narsasi bor. 15 voltda ham ishlaydi, 200 mg zaryadga olib ishlaydi. Zaryadgan protsentni ko'rsatib turadi, ba'zi kolonkalar ko'rsatmaydi. Bularda ko'rsatib turadi qancha qolganini. Zaps qilsa bo'ladi, sivita muzikani pad muzika qilib qo'ysa bo'ladi. Mikrofonlar ham yomon emas. Jibizalangi deb bo'lmasa ham, oddiy mikrofonlardan ancha yaxshiroq. Tashlab ko'rsatmas sizlarga. Qaysi mikrofonimizda batareykasi bor edi, adashmayotgan bo'lsam, menda bor ekan. 1 2 3. 1 1. 1 2 3. 1 2 3. Ko'rdingizmi, 12-26 mizani tovush bilan sensor anaqasi bor, mana uni uradim. Zo'rsa chiroyli bo'lib yonadi. Tak, 15-26 mizani 200 vatt chiqarib beradi. Buni fleshga chiqib hamma narsasi bor, 2 ta mikrofon, yana ulasa bo'ladi, tortib yursa bo'ladi, balonchiklar bor. Narxi 2 million so'm. Narxi bir xil 12-26 dan kelasini. Dastlabki xizmati bizda Toshkent shahri ichida bepul bo'ladi, qolgan hamma viloyatlarga pulli bo'ladi.
Toshkent shahardan boshqa yoqqa to'lov oldindan bilan plastik kartamizga tashlab bersa bemalol jo'natib yuboramiz. Chetda ishlab yurgan hamyurtlarimiz bo'lsa ham bemalol kartamizga tashlab bersalar, uylarga shunda dastxat qilib beramiz. Keyin mana bank firmasining kolonkalari tugagan edi. Xudo xolasa yana keldi sotuvga. Q12-miz va Q8-imiz keldi. Narxlar o'zgarmadi. Xudo xolasa Q8-imiz 690 ming, Q12-imiz 960 ming. Keskin narxda beryapmiz. Xudo xolasa mikrofonlar ajoyib. Mebelni korpus bo'ladi, taxta bo'ladi, mebelni bo'ladi, chiqarishlar juda ham ajoyib ekan. Solishtirish uchun mashinamizning vati 60 vat bo'ladi. Chiqarishini mana bunaqa bo'yi 1 metrli skitkaga tushgan 700 ml kolonkalarimizdan bir xil chiqadi. Buni bo'yi 48 cm, buni bo'yi 1 metr. Q12-imizni solishtirishni aytib o'taman. 63 cm kolonkamizga bo'yi 1.3 cm 102 12205 modelimiz bor. Ush bilan bir xil chiqaradi. Mana jasadni yoraylik, mana jasadni yoraylik. Kolonkani chiqarishib katta kichligiga qaramaydi. Eng xaloy kolonkalarimizdan Baff firmasining kolonkalari ham lekin juda ham ajoyib. Ovozi rosa o'zimga ham yoqadi. Mebelni bo'lgani uchun bassi zo'r tinuv beradi. Plastmassa emas yonboshlar. Ko'ramiz. Bu kolonkalarimiz ham plastmassa emas, taxta bo'ladi yonboshlar bo'ladi. Oldi tomon faqat fasadi plastmassa bo'ladi. Bular sizdamizga bo'lmaydi. Narxlarni aytib o'tdim, dastlab xizmatni aytdim. Yana qanaqadir savollaringiz bo'lsa, bemalol berasizlar. Kommentariyada yoki telefon nomer qo'yib qo'yamiz, zakaz qilishingiz mumkin. Boshqa turda kolonkalardan aytib o'tganimdek, Telegram kanalidan kirib ko'rsangiz, narx-navo yozilgan hammasiga. Mana bu rezinkalilar ham bor, 1265, 1262, 1280larimiz ham xudo xolasa hali ichida bor, lekin ular soni kamroq oldi. Faqatcha ko'p qolmadi, ulgurib qolasiz degan umiddamiz. Telefon ekran ustida bo'ladi. Bemalol telefon so'rashingiz mumkin. Kuningiz xayrli bo'lsin, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.